Dada, ana mashinangizni mindimda, ne стрижка chiqib qolibman. Ne moshina bam ishni boshladi. San bola yomon zarar ko'randa bossan-de. Mashina qani? Etalonga topshirib yubordim. Asablaringiz joyiga kelgandan keyin kelaman. Dada, benzinga o'tiryapman, benzinga. Benzin to'kilib ketgan ekan. Maktabga kiyadigan shimim. Shu bolamni oxiri o'liksa qo'yaveraman-de. Voy! Molxonada benzin bor! Dada, hojatga kirib yigitni bitta yaqindim. Haligi benzin bor edi-yu, yo'li ketib qoldi. Zarar ko'ramda jonimga tegding. Bor yo'qol. Odam bo'lganingda qaytib kelasan, mol. Men sizga ham ko'rsatib qo'yaman. Qanaqa odam bo'lib kelishimni ko'rasiz, vaqt ko'rsatadi. 10 ta qo'y yonib ketdi. Dalada deb o'ylayapti. Kimi? Пожарныйдан keluvdik. Molxonangiz yonayotgan ekan. Yo'qol ey. Shin turish xati yozib bersam bo'lmaydimi, dada? Molxonangizda gaz balloni ham bormidi?